Ming afsuslar bo'lsinki, hozirgi kunlarda ana shu oilaviy munosabatlarga futur ketganligi hammani qayg'usi, bilgan odamlarning musibati bo'lib turibdi. Bilmaganlar, dindan bexabar yurganlar, ma'rifati yo'qlar o'shularni buzishga xizmat qilishyapti. Oilaviy aloqalarni, qadr-qiymatlarni yo'qotishyapti. Bir-biriga yomon munosabatlarni qilishyapti. Urib so'kishyapti va bo'lmag'ir har xil dinga to'g'ri kelmaydigan ishlarni qilyapti. Lekin shu haqiqatni tushungan insonlarni, demak, boshiga musibat tushgandek o'zlarini noxush his qilishyapti. Chunki oilalardagi munosabat buzilib borishi bu katta bir balo, ofat, kasofatni alomati hisoblanadi. Shuning uchun oila doirasida insonlar o'zlarini munosabatlarini eng go'zal tarzda qilishlari kerak. Ota-onaning hurmati, ehtiromi, bolalarga mehribon bo'lish, aka-ukalarning qadr-qiymati, opa-singillarni azizligi, er-xotinlarni bir-biri bilan bo'lasadigan munosabat, kelinlar, qaynotalar, kuyovlar, qaynog'alar, hammasini, demak, oila doirasidagi munosabatlari nihoyatda go'zal bo'lishi kerak. Oilani ichida bir-birini behurmat qilish mo'minman, musulmonman degan insonga mutlaqo begona gapdir. Hech ko'tarib bo'lmaydigan ayb, uyat hisoblanadi. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, oilalarda ana shu holat bor. Er-xotinlarning urushishi, oilalarni ko'plab buzilishi, farzandlarning oqpadar bo'lishi yoki ota-onalarning bolalariga bo'layotgan munosabatlari hech kurakda turmaydigan holatlar hozir bor. Ming afsuski, shuni aytishga majburmiz. Otalar, onalar bolalariga namoz o'qimaysan deb turib olganlari bor hozir. Otalar majburlar, men otayman, mana aytganimni qilish sen ishongan dinda bor, menga aroq olib ber bo'lmasa oq qilaman deyotganlar bor. Ming afsuslar bo'lsin, keliniga tajovuz qilayotgan qaynotalar bor. Menga yozishadi kompyuterda. Keldi odamlar, kelyapti, yig'laydi ko'zida yosh. Men ayolimdan yaxshiman, ta'sir, hamma yo'g'imiz yaxshi, otam shunaqa bir noqulaylik, nomardlik ishni qilib qo'ydi, nima qilaylik endi? Tashab ko'chib chiqib ketdik. Birovnikida ijdarga o'tiribmiz. Deyishyapti. Qaynona kelinlarning munosabatlari ham shu. Kelinlar qaynonalarini hurmat qilish kerak, lekin qaynonalar ham izzatini bilish kerak. Bilish kerak. Shariatda ko'rsatilgan holatda qilish kerak. Mahallalarda urush janjal oilalarni, mahallani oqsoqolini to'playdi, imom domlarni chaqiradi, yana mahalladan keladi, u yoqdan bu yoqdan keladi, hammasini maqsadi yarashtirib qo'yish. Lekin qaynona yo'q. Men buni kirg'izmayman uyimga. O'g'lim qo'ymasa taloq, men qo'ydim buni taloq. Bunaqa bilan bo'lmaydi, qaytaga teskarisi bo'lish kerak. Yoshlar yoshlik qilib, shoshilib qolib, bilimi yo'qligidan bir-biri bilan urushsa, ikki xudo taraf maslahat qilib, ularga nasihat qilib yarashtirib qo'yish kerak. Buni o'rniga haligi gap. Mayli, otasi, onasi bu qilyapti. Endi aka-ukalar, opa-singillar aralashtirib, o'zini jigarini, oilasini buzishyapti. Bular hammasi musulmonlikka to'g'ri kelmaydi. Mo'minlikka to'g'ri kelmaydi. Odamiylikka to'g'ri kelmaydigan holatlar. Ming afsus, shunaqa holatlar bo'ladi, lekin bunda insonlar bag'ri keng bo'lish kerak. Sabrli bo'lish kerak. O'sha haligi chumoliga ham arzol bermaydigan millatni a'zosi ekanligini unutmaslik kerak. Chumoliga azor berish gunoh deb bilgan musulmon millatini a'zosi qanday qilib o'zini otasiga yoki bolasiga yoki xotiniga, eriga, opa-singiliga yomonlikni ravo ko'radi? Bir oyda ularda yashab turib, bir uyda istiqomat qilib turib, qanaqa qilib bunaqa narsalarni qilish mumkin? Ko'p holatlar bor. Bularning hammasini o'rganish kerak. Hammasini, alhamdulillah, bizning dinimizda yechimi bor.